Trekker soruyorlarca tiyerimizden. Var Rus boy, trekker olamız mı? Gentra soruyorlarca 2019. Bayana Kobol soruyorlarca. Ardon Lasset soruyorlarca. Kobol soruyorlarca sınadan. Kobol taftan bile. Kobol soruyorlarca 4. Padisa avtomat korobki. Gentra soruyorlarca. Kobol soruyorlarca 2014. Toza Nexik avtomat bile yurmayan. Nexik soruyorlarca toza Nexik avtomat bile Sarasadan, Dekkondan. Nexik soruyorlarca numara hem udar numaralardan iken numara bilen birge satamız. Nexik soruyorlarca kızırıqdan kabul bize barter kılamız pulunu gaflaşamız. Nexik soruyorlarca bes prabek. Nexik soruyorlarca jar korgondan. Nexik bir soruyorlarca vodiden kigen Nexik bir avtomat bile. Nexik bir soruyorlarca Sherabotdan, Dekkondan gaflaşamız. Va yana Nexik soruyorlarca 30 milyon bersek qolganini yana yangi yil kechirsa ham kutamız. Sarg'i Nexik soruyorlarca Spark soruyorlarga variant albatta bor. Spark soruyorlarga. Matiz 5 soruyorlarga Sarasadan, Dekkondan 25 ga bermagan 26-27 bo'lsa gaplashamiz. Matiz soruyorlarga. Matiz 5 soruyorlarga, Xabar soruyorlarga Sherabotdan, Dekkondan gaplashamiz. Tiko soruyorlarga Dekkondan, Sarasadan yaqinda sarı rangda kraska qilgan. Tiko soruyorlarga Dekkondan, Sarasadan. Barchaga langalik salom, sizlar bilan Surxon meydan hamda Surxon TV kanali. Bugun sana 13 dekabr 2020 Surxondaryo viloyati Dinamo bozoridan birinchi qism videoni taqdim etamiz. Videomiz yoqsa har doimgidek like bosib, palitsa qilishni unutmanglar. Abonachilarimiz yaxshi-yaxshi videolardan sizlar uchun Surxon meydan kanaliga taqdim etamiz. Az olmayışlar, kudolası bizde Umur Baki kanalda rozgırışı bulmakta. Rozgırışımız bizim biletleri 120 dona. Bilet narkı 1000 rubuldan. Bu rozgırışımız yengil soğukası. 120 da soğuka koyduğun dostlar. 30 dona zor soğukalar ve dostlar 90 dona kiçkine soğukalar koyduğun. Diyem olalım ama adı sınayışınız mümkün. 20 da oylanın üyüge bağırıp, 20 da oylanın kursantlarımız. Telegram numarlar çıkardı albette. Telegram numarına bağlanasız ve bunu ütkazasız. Bu şey numarına bizge bağlanıp dostlar üyünüzge barışınız için bu omad. Latatron'da oyunumuz Latatron'da buladı. Albatta uygulayış görüp orası. Umur Boki kanalda bilet 120 ta koyuluyor ha? Yengil sovg'asi yani. Yengil sovg'asi. Ben malol olishingiz mumkin. Bilet narxi nechta pul? 1000 rubl. 1000 rubldan 120 ta bilet qo'yilgan. Shu biletlar sotilgandan so'ng yangi yil arafasida 27 dekabr kuni misol 10 ta bilet sotiladim. 100 ta sotiladim, 10 ta sotiladimi? 27 dekabr kuni final bo'ladi. 27 dekabr kuni final bo'ladi. O'yinga qatnashaman va sovg'a yutaman deganlar bo'lsa, bemalol Rozboy kanaliga o'tib o'yinni ko'rib borib, kuzatib borib, bilet sotib olsangiz bo'ladi. Sizlar bilan Rozboy kanali va esa Umr Boqi kanali va esa Surxon Media hamda Surxon TV kanallari videolarimiz yoqsa albatta like bosib, podlisa qilishni unutmanglar. Gentra so'raganlarga 2019-yil birinchi podlisa Zavodskiy metandami? Gentra so'raganlarga mana Zavodskiy metanga stanovka qilingan, ko'rishingiz mumkin va esa konditsioner ham bor, motor ochilmagan. Zavodskiy metan zo'rda baribir. Aka, kraska qanday? Kraskasi toza. Kraskasi toza, biron yerda yo'q. Balonlari ham normal ekan. Probegi 24 mi nechchi? Salon ichlari probegi halol yurgan, probegi 24 ming kilometr yurgan. Gentra kerakcha azamlarimiz, bog'lanasizlar. Qo'ldan kelgancha Gentralardan video qilaman. Kecha Telegramda ham murojaat qilgan. Gentradan ko'proq bo'lsin deb ruxsat bergan mashinalarni sizlarga videoga olib ko'rsataman. Juda ko'pchilik ruxsat bermaydi. To'g'risini degan umiddaman. 2019 mana nomer bilan turibdi. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podlisa qilishni unutmanglar. Gentra, toza Gentra avtomobili 90 talligan bu, Zavodskiy. Zavodskiy 90 tallik metan qo'yilgan. Zapaska, damkarat, kulich hammasi bor, yangi. Kalim olib turja. Nechta pul baho qo'yasiz buni endi? 115 milliondan baho qo'yilyapti, albatta kami bor. Aytilish bahosi 115 million. Savdo necha bo'ldi? Savdo hali bo'lgan yo'q, aytilishi 115 kami bor. Telefon nomerini ayting. 97lik 515 515 0010. Shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, variant bormi yo'qmi? Yo'q. Variant yo'q, naqd pulsa gaplashamiz. Kobul so'raganlarga 2014 ga 2015 Kobul avtomobili. Xo'p, Rossiyadan juda ko'pchiliklar Kobul so'raydi. Osha akamizga bor, mana sizlarga ko'rsatib o'taman. Metan gaz stanovka qilingan 3-chi podlisa Kobul avtomobili, konditsionerlar bor. Xo'p, kraskasi qanday buni? Aka, kraska qanday? Kraska bitta bor, bo'ldi.
Kraska petno bor. 4 ta gentra balon qo'ygan 205 ga 70 14 lik qo'yilgan. Petno qayerda petno? Nargeshida kraskasi bor ekan. Qimmat polilardan qo'yilgan kolonkalar qo'yilgan. Probeg qancha? 90 000. Probeg halol yurgani 90 000 km yurgan. Qabul so'raganlarga bagajdan bosib o'ring katta. Nega azomdan chiqamiz? Qabul so'raganlarga qani? Videomizga yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Birinchi qismda video chiqardi, qolgan videolar ikkinchi qismda chiqadi. Azob tanishlarimiz. Ho, mana aka, orqa bagajlar ko'rsatdi. Mana aka, orqa bagajlari metan 90 talimi? Zapaskalari bor, metan 90 tali. Aka, bahosi nechi buni? 82 million so'm baho qo'yilyapti, albatta kami bor. Savdo bo'ldimi yo'qmi hali? Savdo barterlarga so'rayapti ekan. 82 million so'm baho qo'ydi. Aka, nechi pul sotamiz endi buni? Nasib, kelishtiramiz. Kelishtiramiz, 82 baho qo'yilyapti. Telefon nomerini ayting. 91 lik. 511. 75. 75. 75. Shu nomerga bog'lansizlar. Naqdga. Naqd bo'lsa gaplashamiz. Tracker so'raganlarga 2019-yil 1 dekabrga chiqqan aka. 1 dekabrdan. Aka, Tracker 2019 Tracker so'raganlarga 1 podisi nomer 522 ekan. Xo'p, aka, bu motorlari qanday edi buni endi? Nima, necha ot kuchiga ega? 1.8 ham konditsionerlar bor, benzinda. Xo'p, mana Tracker ekonomichni 6.5 litrga. 100 ga 6.5 litr yedimi? Kam ku? Ekonomichni variantiki 100 ga 6.5 litr yedi deyapti benzin. Akani o'zlar haydab ko'rgan. Balon razmerlari necha? 205 ga 70 16 lik balon ekan-a. 16 lik 205 ga 70 16 lik balon Tracker so'raganlarga. Aka, probeg qancha buni? Xo'p, mana aka, salomatchilar. Probegi 6000 ekan. Qayer Tracker aka bu? Denomi? Termizdan ekan akamiz, mehmon ekan. Termizdan haydab kelgan Tracker avtomobili. Sizdami bu? Xo'p, mana aka, Tracker so'raganlarga. Bahosi nechi pul ekan buni Trackerda? 180. Xo'p. Trackerda bahosi 180 million so'm baho qo'yapti. Mexanika bu? Mexanika ekan. 180 million so'm baho qo'yapsizmi? Aka, 180 million puli. 180 million. 180 million so'm baho qo'yiladi. Savdo nechi bo'ldi? Kelishamiz. Savdo 180 million so'm baho qo'yapti. Kelishamiz, kelishtirib beramiz. Telefon nomerini ayting. 93 lik 634 4265 4265 nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beramiz. Ikkinchi nomer demak. 97 lik 533 533 4563 4563 nomerga bog'lanamiz. Aka, variant bormi yo'qmi? Variant yo'q. Variant yo'q, naqd pul bo'lsa gaplashamiz. Shunday shunday. Termizdanmi aka bu? Termizdan. Termizdan ekan. Gentra so'raganlarga 2014-yil 2-chi podisi Gentra avtomobili. Gentra so'raganlarga mana old faralarni qaranglar. O'zi ham boshqacha faralardan. Xo'p. Dokument yerdan bo'ladi, ha? Bu mana motor qismlari, konditsionerlar benzinda ekan, aka. Benzinda, umuman gaz qo'yildi. 2000 nechi? 14. 2014 kraska qanday? Toza kraska. Kraskasi toza, 2014-yil Gentra avtomobili. Xo'p, balonlari normal. Probeg qancha aka buni? Probegi 70 000 km. 70 ta o'zimi? Mana aka, salonchilari. O, magnitofon bor ekan. Magnitofonimizga mash mumkin emas. Mana orqa salonchilari. Aka, 2014-yil Gentra avtomobil azonlatchimiz. Benzinda turibdi hali. Mana aka, zapaskalari bor. Bahosi aka 90 millionmi? Bahosi 90 million so'm baho qo'yapti, albatta kelishtirib beramiz deyapti akamiz. Variantlar bormi yo'qmi aka? Variantlar yo'q, naqd bo'lsa gaplashamiz. Telefon nomerini ayting aka. 88 lik. Ha, 88 lik. 507 77 78 nomerga bog'lanasiz. Telefon nomer O'zbekistonskiy emasmi, O'zbekmobil yangi nomeri. O'zbekmobil desa kerak menimcha. Shu nomerga bog'lanasizlar. 90 million so'm baho qo'yapti, variant yo'q, naqd bo'lsa gaplashamiz. Cobalt so'raganlarga 2020-yil 2-chi podisi Cobalt avtomobili. Xo'p, mana motorlari, konditsioneri bor. Xo'p, benzinda ekan bu. Benzinda ekan, azizlarimiz, qabul so'raganlarga 2020 bo'lsa probeg qancha buni? A, bez probeg qabul avtomobili
Bor yo'q 3.5 ming kilometr yurgan. Mana bez probek, mana ko'rsatmasizlarga hozir 3.5 ming. 21 ga hisoblaydi. 20 dokument bo'lgan, 21 qo'ydi. 20 dokumenti bo'lgan, 21 qo'ydi deyapti. 21 ga hisoblanadi deydi akamiz. Xo'p, chiqqanlar mana aka. Telefon ko'p jiringlayapti-da. Xo'p, aka qayerda qobiltibi? Deno sinanik ana aka tog'da qobilti, ya'ni sanadan akamiz. Aka necha pul baho qo'yasiz? Dehqonlardanmisiz deyman. 105 million so'm baho qo'yilyapti. Albatta kam bor. Naqdga sotamiz, ha? Variantlar ham bormi yo'qmi? Telefon nomerini ayting. 99lik. 577. 0088. Shu nomerga bog'lanasiz, sinadan ekan 105 million so'm qobilti baho qo'yapti. Albatta kam bor. Savdo bo'lganmi yo'qmi hali? Hali savdo bo'lgani yo'q ekan. Kol kerakmi azizlarim? Adamlarimiz bog'lanasizlar. Va yana Cobalt so'raganlarga 2014-yil 2-pozitsiya Cobalt avtomobili. Xo'p, metan gaz slotga qilingan, devkor akkumulyatorlar qo'yilgan, konditsionerlar bor albatta. Aka kraska qanday? Biron joyda kraska yo'qmi? Biron joyda kraskasi yo'q deyapti akamiz. Balonlar ham yangi ekan. Xo'p. Probek qancha aka? Xo'p, probek mana 187 ming kilometr yurgan ekan, 2014 da dedi, adashmasam. 2014 dan yili. Cobalt so'raganlarga. Bu ko'taylik. Orqada katta nechtalik metan bor orqada? Metan nechtalik katta? 90 talik metan slotga qilingan, 2014 dan yili. Xo'p, qancha deyapsiz aka bahosi? 80 kelishtirib beramiz. 80 million so'm baho qo'yapti, albatta kam bor, kelishtirib beramiz. Variant bormi yo'qmi? Yo'q, variant. Variant yo'q, naqd pulga ega. Telefon nomerini ayting. 99lik. 540. 540. 90-33 shu nomerga bog'lanasizlar, 80 million so'm baho qo'yapti, albatta kam bor. 2014 Cobalt avtomobili. Cobalt so'raganlarga 2015-yil 4-pozitsiya avtomat korobka Cobalt avtomobili. Xo'p, mana aka Cobalt so'raganlarga konditsionerlari bor, yoqilsa benzinda. Motorlar hali ochilmagan, yangi Cobalt avtomobili. 2015 faqat yili. Aka kraska qanday? Bitta krilosda kraskasi bor. Tamom. Boshqa joyi toza ekan, sakinskada. Benzinda ekan, gaz slotga qilinmagan, probegi halol yurgani 86 ming kilometr deyapti ekanmiz. Mana aka 4-pozitsiya avtomat korobka Cobalt avtomobili. Cobalt so'raganlarga hali gaz slotga qilinmagan, benzinda yuribdi. Pora chiqonlar qilinmagan hali. Aka bahosi necha pul bu Cobaltni? 85 million. 85 million so'm bahosi, albatta kam bor, kelishtirib beramiz. Aka savdo bo'limi yo'qmi hali? Savdo bo'lgani yo'q. Naqd pulga sotamiz, ha? Variant yo'q. Telefon nomerini ayting. 91lik. 236. 20-20. Shu nomerga bog'lanasizlar, naqd pulsa gaplashamiz. Lacetti so'raganlarga 2010-yil 1-pozitsiyani 2-pozitsiya qilib taxlagan ekanmiz. Aka kraska qandaymi? Kraska bitta kirlada. Kraska bitta 10 kirlada bormi? Kraskasi bitta 10 kirlada bor, xolos. Aka bu 1.8mi bu? Xo'p, 1.8 motor, metan gaz slotga qilingan, konditsioner turbalar bor. Konditsionerlar ishlaydi, motorlar yaxshi. Kraska bitta 10 kirlada bor. Xo'p, balonlar 8 diskada ekan. Aka probegi qancha buni? Nikkillar qilingan, 200 mingdan. Probegi 2 kuruy ekan, ya'ni 200 ming yurgan, poli chiqol qilingan, tayyor. Mana Lacetti so'raganlarga albatta, Lacetti'dan bozorda kamroq kiradi Denoda. Lacetti so'raganlar juda ko'p. Endi ruxsat berganini aytgandi. Videoga olib sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Kraskalar toza, bitta 10 kirlada kraskasi bor. 100 ta metan qo'yilgan, zapaska bor albatta. Nech pul deyapsizmi? Katta bilan. Nech pul aka? 70 million so'm baho qo'yilyapti. Savdo nech pul katta? 70 million so'm baho qo'yapti, savdosi 61 million so'm bo'lgan, bergan yo'q ekanmiz. Aka 61 dan balandiga bitadimi? 61 dan balandiga bitsa bitar ekan, 61 millionga berilmagan Lacetti avtomobili. Aka telefon nomerini ayting. 91lik. 236. 20-20. Shu nomerga bog'lanasiz. 61 dan balandiga sotamiz, ha? 61 dan balandiga bitsa gaplashamiz.
Nexa soraganlarga anaka, akamiz Rossiyadan kelganlar, Nexa sotayaptilar, patsiklardan biri. Aka Nexa sizdanmi bu? Qayerdansiz? Sarasiyodan. Sarasiyodan aka, o'zimizdan akamiz. 2006 yil. 2016. Xo'p. Anaka, akamiz olib uyga qo'yib ketganlar, 2016 yil Nexa avtomobil endi keldi Rossiyadan sotib, boshqa mashina olmoqchi. Gentra oladimi, Captiva oladimi? 1.6 motor, konditsionerlar bor, yangi turibdi, benzinda anaka. Aka kraskalar qanday buni? Biron joyda bir petnosi yo'q. Biron joyda petnosi yo'q ekan, azonachar emas. Yangi yotgan mashin, Rossiyaga ketganmi yotildi uyda. Anaka, uyda yotgan mashin, Rossiyada ketgan payt olib ketganlar. Uyda yotgan Nexa avtomobil Sarasiyadan. Biron joyda kraskasi yo'q. Aka probek qancha buni? 25 ming. Probek bor yo'g'i? 24599 ekan anaka, azonachar emas. Dekkonda Nexa olaman deganlar bo'lsa, anaka Rossiyada ketishdan oldin olib ketganlar. $250 shumka qildirgan akamiz Toshkentga borib shumka qildirib kelgan mashinga. Aka hozir necha pul savdo bo'lyapti bu? Savdo bo'lgan yo 75 million so'm baho deb qo'y, baho qo'yib o'tibdi akamiz. Orqasini toting bosoring. Kaldno chinetsa. 75 million so'm baho qo'yapti akamiz. Sarasiyadan Nexa avtomobili. Hozir orqa qismidan ko'rsatamiz ochib. Aniki orqa qismlari toza ekan joyi. Xo'p, zapaskalar bor albatta. Zapaskalar hamma tushmagan. Pardalar ham tushmaysa bo'lgan ekan, ha? Ha, hamma joyi bo'lgan. Aka necha pul savdo bo'lyapti bu hali? Uydan savdo bo'lmayapmi? Savdo bo'lgan yo'q hali. 75 million baho qo'yapsiz. Baho qo'yapsiz. Kami bor. Kami bor. Misol uchun bir xillar pul yetmasa variantlari ham bormi yo'qmi hozirroq? Bir oyga variant kelib beraman. Bir oyga variant kelib berar ekan. Kamas aniki. Xo'p, telefon nomerini ayting aka. 97lik 227 1880 nomerga bo'lmasa, pulingiz yetmasa bir oyga variantga berarkan. Gaplashasizlar Sarasiyadan, Dehqondan. Va yana Nexa avtomobili, bugun Nexa'dan ham video ko'proq bo'ladi. Mana ki oldi qismlari juda toza ekan. Xo'p, yili 2014, 1.6 motor, 5 konditsioner, yoqilg'isi benzinda ekan. Hali gaz sinovga qilinmagan. Xo'p, aka kraska qanday? Xohlagan stakan bor, tekshirishingiz mumkin. 100% garantiya, hamma joyi top toza Nexa avtomobili. 4 ta yangi balon qo'yilgan yumshoq balonlardan. Probeg qancha aka buni? Probeg 33 ming kilometr yurgan toza Nexa avtomobili. Xo'p, mana aka. Nexa kiraysa, balonasizlar. 32 ming yurgan, ha? Ha, 33 ming yurgan ekan hozir. Mana aka. Biron joyda kraskasi yo'q. Xohlagan stakanni olib kelib tekshirib ko'rib pul sanasi deyapti akamiz. Mana aka orqa qismlari. Aka bahosi necha pul bo'ladi endi? 75. Mana aka. Biron joyda kraskasi yo'q, toza Nexa'ga aytilish bahosi 75 million so'm baho qo'yapti aka. 75 million baho qo'yapti, albatta kami bor. Savdo bo'lganmi yo'qmi aka? Necha savdo bo'lgan? 66.5. 66.5 bermadingizmi? 67 sotamiz, undan pastiga bo'lmaydimi? Yo'q, 66 dan oshsa sotishyapti aka. Kelishamiz. Variantlari ham bormi yo'qmi aka? Variant yo'q, naqd pulsa gaplashamiz. Telefon nomerini ayting. 99lik 711 57 71 mi? 74 ekan, shu nomerga bog'lanasizlar. Nexa so'raganlarga yurchidan. Nexa avtomobili 2013 yil gibrid ekan, 5 konditsioner. Aka motor qanday buni? Motor zakon, metan qo'yilgan. Xo'p, lanjerollar toza, taraflari ham toza. Aka kraska qanday? Qaysi eshikda? Kraska go'zal. Kraska bitta eshikda bor. Xo'p, balonlari ham hozir shiyilgan ekan. Chiqonlar, polilar bor. Prosta ekan-a? Aka probeg qancha? Rullar xuslanar ekan. Qancha? 120 mingdan oshdi. Probeg 120 mingdan oshdi ekan. Aka savdo bo'lganmi yo'qmi? Savdo har xil bo'ladi. Nima bo'lgan bu yerda? Xo'p, u tikva qilmatar ham bor ekan. Sotiladimi deyman? Yopmaydi buni. Yopilar ekan, yaxshi yopilar ekan eshiklari. U Buxoro nomerki 80-ku, udarku. U metan 100 talik, zapaskalar bor. Aka necha pul deyapsiz buni endi? 55 deyapsiz. 55 million so'm baho qo'yib, kelishtirib beramiz deyapti akam. Savdo bo'lganmi yo'qmi? Tirnalgan, qirilgan joylari bor ekan-a? Necha savdo bo'lyapti? 50ga borib qol bermayapti. 50ga borib qol bermadingiz, ha? 50 dan pastiga bitmaydi. Balandiga bitadi. Nomerni ayting. Nomer 99.
99'lik 054 2005 şu nömrəyə bağlanırsınız. Aka variantı var mı? Məsələn 30 milyon versək qalanı kutamız yox mu? Gəpləşəmiz ha. Şu nömrəyə bağlanırsınız. Hop, next eksperimentlərə kamerası qaldırıb şagird video qoyulayıb öyrətəyəmiz. Zoradzor kanalının admini oladı. Yaş bala 2007-ci il. 2007-sən? Ha. Hop, mana motor sons ekan. Hop, bez kondisioner, bizdə kondisioneri yox. Hop, metan gazlovka qilingan. Sarı rəngdə bolğan ekan. Özünü halatını göstər. Bo'ladi, endi sativa. İki göz kamerada bo'laversin. Shogirdlarni o'rgatayapmiz videoga olib. Aka, kraskasi qanday bo'ladi? Sarı bo'lgan, ha? Pitonlar qanday? Radnoy ekan. Salon ichlari ochib ko'rsatmoqchi. Salon ichlari ko'rsat. Tablosi qanday? Aka, probeg qancha? 7 kuruyum. 700 ming yurgan ekan probegi. Chol qilinmagan, polyuk qilinmagan. Xo'p, orqa bagajni ochib ko'rsak, oldingi rangi mana aka, bunoqa rang bo'lgan. Keyin sariq qilgan. Aka, qayerda boshlasi bu? Sher shahar. Uzunmi? Ha, Denovni o'zinikiga, Sherdiki ekan. Xullas mana aka. Aka, metan nechtali? 100 tali metan gasnoga qilingan. Ikki ko'zim kamerada bo'lsin, mana uzoqroq olib. Aka, bahosi nechi pul buni? 48 million sim baho qo'yilyapti. Kami bor. Savdo nechi bo'ldi? Savdo bo'lgan yo'q, 48 million sim baho qo'yilyapti, kami bor. Aka, nechi pul sotamiz? Kelishamiz. Telefon nomerini ayting. 99'lik 078 47 55 numarga bog'lanamiz. Xo'p, men shogird olgan video endi hozir kamchiligi bo'lsa, oldin hozir so'rab qolamiz mana shu bola. Nega? Zo'rabzor kanalni yuritadi, asta-sekinlik bilan rivojlantirib kanalni. Endi boshida xatolik bo'ladi, asta-sekinlik bilan to'g'rilab. Hamma to'lgandan o'rganmagan, biz ham asta-sekinlik bilan o'rganib boryapmiz. Kamchiliklar bo'lsa, oldindan o'zlar so'rab qolamiz. Next eksperimentlarga mana aka, nomerlari ham udar nomerlardan 020. Xo'p, yili necha aka buni? 2016-yil Nexica avtomobili, motor 1.6, kondisionerlar bor va albatta propan qo'yilgan. Motorlar toza. Kraskasi ham dash toza ekan. Aka, toza Nexica olaman deganlar bo'lsa, probegi 49 ming yurgan aka. Xo'p, salonchilarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Probegi yurgan, halol yurgani 49 ming kilometr yurgan bor yo'g'i. Chiqol poliklar hali qilinmagan. Rossiyada yurganlar toza Nexica olishga ko'pchilik bali chegu, lekin Nexalar narxi juda qimmat, chunki hamma ko'rib boryapti o'zi. Endi egalari aytgan narxlarga tanishtirib o'taman, lekin nomeri chiroyli ekan. Aka, sotsangiz nomer bilan birga sotamiz, nomerda ham bahosi bormi? Generalni beriladi. Generalni beriladi, ha? Yoki uni masalasi nomerda qiyinroq bo'lib qoladi. Xo'p, tabletka ekan, ha? Zapaskalar bor. Aka, baho nechi bunga? 72 million. Nexaning bahosi 72 million so'm deyilyapti. Kami bor albatta. Savdo necha bo'ldi aka buni? 64 ming. 64 million so'm savdo bo'libdi aka. Aka, endi ko'ngil necha aka buni? 64 dan pastiga bitmaydi endi. 65 dan balandiga bitadi. 67 dan balandiga. 67 dan balandiga bo'lsa bitar ekan. Nomerni ayting aka. 97. 97lik 242 05 22 shu nomerga bog'lanamiz. Aka, variant yo'q ha? Yo'q, yo'q. Variant yo'q, naqdsa. Naqdsa gaplashamiz, puliz yetmasa bir oy yangi yilgacha qolganini kutamiz. Nexa bir so'raganlarga, Sheraboddan, Dekkondan Nexa bir avtomobili. Xo'p. Yili 2005 ekan, 1.5 maka bu. 1.5 motor, xo'p, metan gastonovka qilingan va esa kondisioner ham bor, ishlaydi, ha? Motor qanday edi bu 1.5 da? Toza ekan bu taraflari. Toza. Bu taraf ham toza ekan. Kraska qanday ekan buni? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, ha? Petnochi, daje. Yo'q. Xo'p, balonlar yangi qo'yilgan ekan, ha? Nima, 185 ga 70 14 lik balon qo'ygan ekansan. Shunday desa bo'lmagan ekan. Xo'p, chiqol poliklar qilingan. Probeg qancha? 260 ming. Halol yurgan probegi Dekkondan Nexa bir kerayapsa, shu nomerga bog'lanasizlar, hozir egasini nomerini aytib so'raymiz. Aka, necha pul deyapsiz buni endi? 55 million deyapsizmi? Aka, Sheraboddan ekan akamiz, 55 million so'm baho qo'yilyapti. Tirnalgan joyi bor ekan, nimada kirlarda. Aka, metal 80mi, 90mi? 100 tali qo'yilgan ekan, ustiga olib qo'ygan. Temirmi o'zi? Temir ekan, 100 tali ekan, ha. Xo'p, zapaskalar ham bor ekan, ha? Necha pul baho qo'ydingiz? 55 million so'm baho qo'yilyapti. Sheraboddan ekamiz. Aka, necha pul sotamiz endi realni? 50 dan pastga bitamayoqmi? Baland bo'lsa 50 atrofida.
Aka 50 ga atrofi bo'lsa gaplashamiz. Nomerni ayting aka. 90li 519 9140. Shu nomergami? 91. O'zingiz aytaveringiz qaytadan. 90lik 519 9141. Shu nomerga bog'lansizlar, shu akamiz nomerlari. İki marta nomerini qaytarib so'rab qo'ydim. Xato bo'lmasin deb oladiganlar bo'lsa gaplashasizlar. Nexa bir so'raganlarga marhamat. Talablarga binoan Nexa bir avtomobili yil 2003 yil kod sonskan 5 konditsioner. Yoqilg'i esa metan gaz stanovka qilingan. Delkor yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. Aka motor qanday? Qani gaz o'zi? Motorlar zo'r. Aka kraskasi qanday edi? Petalar bormi? Tekda bor ekan-a? Petalar bormaydi. Mayda-mayda petalar bor. Kraskasi radnoy ekan. Balon yangi, Altair yumshoq balonlardan qo'yilgan. Qo'yib tirnalgan sarapina joylar bor. Avlani endi to'g'rilasa bo'ladi. Mayfonni o'chirib oldik. Endi salon ichkarisini ko'rsatib o'taman. Xo'p, chiqol poli qilingan. Xo'p, ishi derazalarni almashtirish kerak ekan, xolos. Aka probeg qanchadi? 184 ko'rsatyapti. 184 ming kilometr probegni ko'rsatyapti. Kilometr almashgan. Almashgan-a? Qancha yurgan esa o'zi bu? Almashgan ekan, akam o'zi ham bilmas ekan, hozirgisiga 184 ko'rsatyapti. Almashgan ekan kilometr, albatta. Xo'p, kalonkami deyman, u udar kalonkalardan ekan-da o'zi ham. Xo'p, metan nechtan aka? 90 tali metan qo'yilgan. Aka, bu Nexa 1 ning bahosi necha pul? 55 million so'm aytilish bahosi, ha? Kamim bor albatta. Kelishtiramiz. Qayerdan ostasi? Vodiydiki. Vodiydiki ekan aka. Dokument yerdan bo'ladi. 40 nomerda ekan. Xo'p, aka, savdo bo'limi yo'qmi? Necha? 48 ga bermadi. Shundan oshsa sotamizmi? Kamiga bo'lmaydi lekin. Shundan oshsa sotilyapti ekan. Nasib, telefon nomerda ayting. 91lik 581 89 86. Shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, naqd pulgan variant bormi yo'qmi? Variant yo'q, naqd pulsa gaplashamiz. Spark so'raganlarga 2012 yil 2-chi poyezdda Spark avtomobili yoqilg'isi metan gaz stanovkaga qilingan va esa konditsionerlari bor, motorlar toza. Xo'p. Aka, kraska qanday? İkide joyda petnasi bor ekan, unchalik strashni emas. Radnoy balonda turibdi, 155 ga 70 14 lik. Mana bu nomeri ham bor, agar kimga kerak bo'lsa. Aka, qulsinmi? Ochiq ekan. Xo'p, chiqol qilingan, poli qilinmagan. Probeg qancha ekan buni? Probegi 200 ming, ya'ni 2 kurib yurgan Spark avtomobili. Xo'p, orqa salon qismlari. Aka, necha yil baho qo'yasiz buni endi? 50 million so'm baho qo'yasiz. Metan nechtalik? 65 mi? 65 talik metan qo'yilgan. 50 million so'm baho qo'yilyapti. 2012-ga 50 million so'm baho qo'yapti. Kam bor. Savdo necha bo'ldi? 50 million so'm baho qo'yildi. Hali savdo bo'lgan yo'q. Gaplashamiz, kelishtirib beramiz. Naqdga variant ham bormi yo'qmi? Variant ham bor ekan. Telefon nomerda ayting. 97lik 382 222 222 221. Shu nomerga bog'lanamiz. Spark so'raganlarga 2015 yil 2-chi poyezdda Spark avtomobili. Telefon jiringlab qoldi. Xo'p, motorlari mana aka. Savodda ishlab turibdi o'zi ham. Xo'p, metan gaz stanovkaga qilinmagan propanda ekan. Aka, kraska qanday buni? Kraskasiga javob 100% deyapti. Balonlar ham yangi. Aka, toza ekan ekan. Gaz kraska bo'lmagan, toza deyapti kraskasini. Probegi esa necha ming ekan buniki? 53 ming ko'rsatyapti. Probegi 53 ming kilometr yurgan Lacetti avtomobili. Mana orqa bagaj qismlari. Hali poli chiqolar qilinmagan. Aka, propanda ekan, tabletka aldingmi? Propan tabletka ekan. Orqasini ko'raylik. Mana aka, orqa qismi. Spark so'raganlarga hozir narxini so'raymiz egasidan. Bitta tirnalgan joyi bor ekan. 2015 dedan. Aka, bahosi necha pul buni? Aka, bahosi necha pul Sparkni? 12 deyapti. 12 million so'm baho qo'yapsiz-a? Savdo necha bo'ldi? Kelishamiz. Kelishamiz, a? 12 million so'm baho qo'yildi, albatta kam bor. Telefon nomerda ayting. 97lik 533 531 51 00. Shu nomerga bog'lanasizlar. Variantlar yo'q-a? Variant yo'q.
Nasıl bulsa gaplaşamız? Matiz 5 soruyorlar ki. Adam anlatırmaz. 2012 yıl Matiz 5 haftan bile. Hop yok olgısı metandayken kanserleri var. Motorlar 4 talik. 5 tiki albette 4 talik. Hakkı motor kandı? Motor mu yemeye kılınken. Motorlar mu yemeye de kılınken. Kraska kandı? Kraska tozdaki. Kraska tozdaki. Petrolar bom yok mu? O balonlar saka diskideyik ana. Saka diskide prabi kanca bunu? Oynalar kinopkede. Çıkol kılınken, polik kılınmadan. Briz kanca? Prabi briz neçe? Prabi'ye 186.000 km yürüyen. Metan ne tali? Metan gaz 65 tali stonke kılınken. Füldü renklerim uçup hop verirler. 65 tali metan gaz stonke kılınken. Matiz 5 taftan bile. Ake bakos ne çıplı mı? Tırnalgan mı bu? 42 milyonsun bakok yapsa? Sağda ne çıplı? 42 milyonsun baha koyuyordu, sağda 38 milyonsun böpteyken. Hakan 38'ın hoş satamız mıydı? Nasıl bu? Variantlar var mı? Fakat variantlar yok, nasıl bir satamız? Telefon numarı da etin. 99'lik. 422. 422. 0286. 0286. Şu numarı bulmasız. Şavkat boydan eken Matiz. Bunusu satıldı Şavkat. Kaysi satıldı. Bunusu satıldı Matiz. Bunusu ne satıldı? Bunusu... Kaçaya satıldı? Bilmiyorum ama satıldı. Kaysi satıldı. Yeni ne çıldı bunu? Yeni 2007'de. 2007'de 31 satıldı baka. 2007'de iken 31 milyon satıldı iken. Şavkat boydaki iken bunusu satıldı. Matiz 5'de. Variantları yok. Nasıl bulsa yaklaşalımız. Matiz soruyorlar ki 2008 yıl Matiz avtomobili. Motor bunu 3 talik. Hopken sen nereye bora? Dara iken ki propanda. Kraska kandı iki. Motor kandı. Motorlar zor. Kraskası bir ton çoğu. Pitno yemiyor mu? Hmm. Balonlar yaşlı iken ha? Salonchilari. Xo'p, poliklar qilingan. Probegi 89 ming marka. 89 ming yurgan. Salonchilari. Mana shuni yaxshi turadi lekin Matizga. Ishini olib qo'yasiz. Orqa buferlarida lekin tirnalgan joylari bor ekan. Sizga aytib o'tdi. Propan tabletga qo'yilgan. 32 talik, 30 talik propan qo'yilgan. Aka nech pul bu? 37 million so'm aytilish bahosi savdo nech bo'ldi? 32 bermadingizmi? 32 ga yaqinlashib qolgan ekan savdosi 33 millionlar atrofida, 33 milliondan baland desa sotish niyatida ekan. Aka telefon nomerda ayting. 90 nomerda ayting. 91 lik 573 79-97 numarga bog'lanamiz. Aka narxga sotamizmi? Variantga iloji yo'q. Variantga yo'q, ha? Narx bo'lsa sotilayotgan ekan, variantga iloji yo'q. Matiz 5 so'raganlarga 2007 yil Matiz 5 avtomobili. Xo'p, motor qanday edi aka buni? Motori 4 talik, xo'p. Metan gaz stonka qilingan, kondisioner yo'q ekan, motorlar yaxshi ekan. Xo'p, kraska qanday aka buni? Petrolari bor, ha? Qayerdan boshlasi bu? Sarasiyoni boshlasi ekan. O'zimizda qayerdan sarasoni? Sarasa sentrdan ekan. Xo'p, poliklar qilinmagan ekan. Probeg qancha? 257 ming. Dehqondan Matiz so'raganlarga orqa salonda akamiz uxlayapti, charchagan kechasi bilan yotib. Xo'p, kirillar tanalgan joylari bor ekan, ha? Metan nechta tali? 75 tali. 75 tali katta metandan qo'yilgan. Xo'p, bahosi nechta pul buni? 30 million deyapsiz. Kami bor? Bor. Variantlari ham bormi yo'qmi? Naqd ga necha sotamiz endi? 27 deb so'ramiz yo'qmi? 27 sotamiz, ha. 25 ga bermadim. Ha, 25 ga bergan yo'q. 26 bilan 27 bilan gaplashasizlar. Telefon nomerda ayting. 91 lik. 94 59 94. 59 94. Shu nomerga bo'lmasa Dehqondan Matiz 5 avtomobili. 25 milliondan bo'lgan bermagansiz, ha? 26 bilan 27 bilan savdo qilasiz, kelib ko'rib. Bo'lmasa naqd pulsiz sotamiz. Va yana Tiko so'raganlarga qizil rangda Tiko avtomobili. Bu paralar yangi qo'yilgan ekan ikkita oldiga. Yili esa 1997 ekan. Mo'yalmashgan sanasi yozib ketgan ekanmiz. Xo'p, propanda ekan. Lekin benzinidan yonar ekan. Benzinni shlonkalar ulangan. Xo'p, bir tarafdagi tormozni nimagadir yopib qo'ygan. Xo'p, kant nimasi? Radiatori. Mistik radiator ekan, alyuminiy emas. Aka motor qanday edi? Zo'r. Kraska bo'lganmi qizil? Ha, bo'lgan. Qizil bo'lgan. Xo'p, qayerdagi aka bu mashina?
Çol poli qilingan ekan. Probega 283 000 km yurgan. Aka qayer tikosi bu? Sarasadan. Bu Sarasadanmi? Sarasadan bo'lsa tika ko'p keribdi. Mana aka. Xo'p, tika so'raganlarga aka bahosi nechi pul buni endi? 22 deb. 22 million deyapsan? Yorilgan yo'm taylari. Yo'q, yo'q. 22 million sim baho qat. Savdo nechi bo'ladi aka buni? 18.5. 18.5 bermadingiz. 19 ga sotamizmi yo'qmi? 19 dan oshsa sochinyapti degan tika so'raganlarga aka telefon nomerini ayting. 97lik 844 4423. Shu nomerga bog'lansanglar, mana aka tika so'raganlarga 18 dan oshsa sochinyapti. Aka variant yo'qmi? Variant yo'q, naqd pulsa gaplashamiz. Tika so'raganlarga mana Sarasadan tika avtomobili yaqinda kraska qilgan 2 oy bo'lgan sari rangda TTT nomeri bilan turibdi. Yili 2002 ekan, oldingi sviti shunaqa rangda bo'lgan. Xo'p, motor qismlari mana aka, benzinda ekan aka. Garku benzinda yurgan Tico avtomobili ekan. Xo'p. Balonlari ham yaxshi ekan-a. Balonlari ham yaxshi. Sarasadan Tico kerakmi? Bog'lanasizlar. Akamiz Sarasadan ekan. Probeg qancha ekan? Xo'p, probega 220 mi? 520 mi? 520 bo'lsa kerak. Xo'p, chiqoli bor, orqada kalonka bor. Mana aka. Tika sotiladi. Shu nomerga bog'lanasizlar. Hozir narxini so'rayman. 93 lik 639. Xo'p, 51 52 shu nomerga bog'lanasizlar. Mana aka. Kecha joylarda orqa nimasi bo'lganda, koreyski variant ekanda. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 25 koreyski variant ekan-a? 25 million baho qo'yamiz. Savdo nechi bo'ldi? Yorilgan joylar bormi yo'qmi? Bitta shpakov kelgan joylar bor ekan bu tarafda. Tekkan ekan nimadir, ha? Mana shu tarafga nimadir tekkan ekan, mana aka. 25 million so'm baho qo'yadi. Savdosi 20 ga bordi, ha? Bermadingiz. 20 dan oshsa sotamizmi? 20 dan oshsa sotishniyatdi ekan, naqd pulga, aka. Variant yo'q. Telefon nomerini ayting. 93lik 639 51-52 shu nomerga bog'lansanglar. Bo'yi ham orqada nomer bor ekan, ko'rsatib o'tdim. Shu nomerga bog'lansanglar, 20 dan oshsa sotishniyatida. Jiguli 06 so'raganlarga, aka yili nechi buni? 85-yil. 1985-yil ekan. Qayerdagi aka bu? Denovdozniki. Denovdozniki ekan. Kraskasi qanday aka? Radnoy kraska ekan, shundan bilsangiz ham bo'ladi. Motorlar qanday edi aka? Motor 11. Motorlar 11, ha? Aha. Qilingan metanda. Xo'p, salonchilar mana aka, odamlar o'tirdi, to'liq ko'rsatmayman. Aka, nechi pul deyapsiz endi? Bularni ayting. 25 deyapman. 25 million so'm baho qo'yapti. Orqasini tezroq ko'rsatib o'tayapman, chunki bu yerda qo'shiq qo'yilgan. Aka, bular qancha? 25 deyapsiz, kamroq. 25 million so'm baho qo'yapti. Kami bor, albatta kelishtirib beradi. Kapotlari shpakovka bo'lgan joylari yorilgan, to'g'risini aytaman. Aka, telefon nomerini ayting. Telefon nomerini bering. 91 lik 99 lik 703 73 07 shu nomerga bog'lanasizlar. Aka, variant bormi yo'qmi? Misolchi yarimini ber, yarimini keyin bersak bo'ladimi? Naqdga nechi pul? Naqdga 20 dan oshsa sotar ekan akamiz.